Samarqand yana bir xalqaro chempionatga mezbonlik qildi. Samarqand Open nomli kyokushinkai karate bo'yicha o'tkazilgan ochiq chempionatda 6 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan sportchilar o'zaro bellashishdi. Musobaqada Qozog'iston, Turkmaniston, Tojikiston, Rossiya va O'zbekistondan 400 nafardan ziyod sportchilar ishtirok etdi. Musobaqa Oyama Kyokushinkai karate federatsiyasi va O'zbekiston Respublikasi Sport vazirligi hamkorligida "Sog'lom inson, sog'lom millat" shiori ostida o'tkazildi. Благодарю, что Avvalambor, chempionatga taklif qilinganim uchun minnatdorchilik bildiraman. Musobaqa judayam ko'tarinki ruhda tashkil etilgan. Kyokushinkai karate faqatgina sport emas, balki xalqimizni birlashtiruvchi kuchga aylanmoqda. Bu chempionat orqali sportchilarimiz o'rtasida do'stlik, o'zaro hurmat va xalqaro hamkorlikni mustahkamlaymiz. Сартарбека. Musobaqani tashkil etishdan ko'zlangan maqsad yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ular orasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, turli huquqbuzarliklardan himoya qilish hamda ushbu sport turini ommalashtirishdan iborat. Mana, muhtaram Prezidentimiz tomonidan dolzarb 90 kunlik tadbirlar uchun start berildi. 1-iyundan 1-sentyabrgacha bo'lib o'tadigan dolzarb 90 kunlik sport tadbirlari deymizmi, madaniyat tadbirlari deymizmi, shunday tadbirlarda Ayama Kyokushinkayni trenerlari, murabbiylari biz ham tayyormiz va 90 dolzarb 90 kunni biz muhtaram Prezidentimizga labbay deb javob berib, ko'plab yoshlarni qamrab olib, o'z hissamizni qo'shmoqchimiz. Bellashuv oliy toifali hakamlar tomonidan xolis va adolatli baholandi. Yakuniy natijalarga ko'ra, O'zbekiston birinchi o'rin, Tojikiston ikkinchi o'rin, Turkmaniston uchinchi o'rin hamda to'rtinchi o'rinni Rossiya davlati vakillari qo'lga kiritdi. G'oliblarga tashkilotchilarning diplom hamda esdalik sovg'alari topshirildi. Chempionat g'oliblari Yaponiyada o'tadigan jahon chempionatiga yo'llanmaga ega bo'lishdi.